Bir odam yozyapti internetda: "Haramda o'tiribman", deydi. "Oldimga bir judayam ko'rinishi xunuk bir qop qora odam kelib o'tirdi", deydi. "Yuziyam bir xunuk", deydi. "Lablari bir xunuk", deydi. Shunaqa bir xunuk. Internetda yozyapti bir hoji taassurotini. "Man", deydi, "o'tirib o'zimga o'zim aytdim", deydi. "Yo Rabbi, mana shunaqa go'zal qilib yaratganliging uchun o'zingga hamdlar bo'lsin. Mani ko'rinishimni shunday chiroyli qilib, bizni shu yurtda shunaqa qilib yaratishing, bunaqa qilib qo'ysang ham bo'lardi ekan u", deb yig'ladim. Allohga shukur aytib turuvdim. Bir payt haligi qop qora degan odamning Qur'onni olib qo'liga shunday o'qib qoldiki, men esa Qur'on o'qishni ham bilmayman ekan, yig'ladim. "Undan ko'ra qop qora qilib Qur'on o'qiydigan qilib qo'ysang bo'lmasmidi?" dedim. U odam qori ekan, man bilmabman. Shuning uchun, azizlar, biz bu yerda ko'rganimiz, o'rnagimiz shu bo'ldi. Uning ko'rinishi, uning millati hammamizga ta'lim bo'ldi. Ko'rdingizmi, kim bo'lsa ham hamma bir xil. Esdan chiqarmaslik kerakki, innalloha la yanzuru ila suwarikum va amvalikum. Olloh sizni suratingizga, moli dunyoyingizga emas, illa bittaqvo, magaram taqvoyingizga qaraydi, dedi. Taqvo Ollohdan qo'rqish, azizlar. Taqvo gunohlardan saqlanish. Mana shu holat.